Abdushukur Muhammad Emin əsərlərdən Yipək yolidagi 9 hikmat. Ruhni saqlamlashtirish millatni gullantirishning muqaddimasi. Hasadxo'rlik millatni xaroblashtiradigan xatarlik ruhiy illat. Nodonlikdan ushpiq o'sib chiqqan. Bular qarniyat, soxta shuhrat va vakovorlik. Nodonlikning ma'rifatga zidligi hammaga ayon. Nodonlikning ikki xil tarixiy shakli mavjud. Buning biri ma'rifatdan ilgirki nodonlik. İbtidai inson guruhidagi nodonlik va qip-yalang'och nodonlik. Buning ikkinchisi bekinma holatdagi jamiyat chambaragidagi nodonlik. Soxta shuhrat bilan kiyindirilgan nodonlik. Hasadxo'rlik vasvasi bilan to'lgan nodonlik. Aqlni rad qilish bu ikki xil nodonlikning tub xususiyati. Vaholanki aql, faqatla aql insonning xayriy hayvoniy afzalligi va insoniy takomillashish mumkinligini tashkil qilgan. Aqlni rad qilgan, nodonlik cho'kib ketavergan millatning orqada qilish, parchalanish, to'zib ketishdan iborat halokat trilogiyasining har bir bosqichiga hasadxo'rlikdan iborat ruhiy kasallik singan. Hasadxo'rlikning biz tunib yetgan ko'rinishlari mundaq. Birinchi, qaniyatlik va qo'li yetmaslik hasadxo'rlikning boshlanishidan iborat. Umuman bilimni fazilat kursi va kamolat kursiga yetkazmagan atalmish o'lmas ziyolilar o'z millatidan haqiqiy tafakkur va bilim egalarining chiqishini ko'rolmaydi. Abduqodir Bedil hasadxo'rlikning qonuniyatlik bo'lganligini mundaq so'kkan. Dili hasadga to'lgan ichi qara, doim pok odamga chaplaydi yala. To'risqa esib ko'r oppoq baxtini, chimi is chaplashar shu oq baxtiga. Saidi Shirazi hasadxo'rlikdagi qonuniyatlikning qo'li qisqa, tirishmas, qobiliyatsiz, nomard odamning qalbiga xos aloyidlikligini mundaq bash qilgan. Qo'li qisqa hasadxo'r qilar g'ayvat yo'q amal. Agar udul yo'liqsang, bo'lur tili kalva lal. Ham qo'li qisqa naqobil, ham qarniyat g'ayvatxo'r bo'lish bir xil ziddiyatchan ruhiy kasallik bo'lib, iblis tasviriga o'xshaydi. Naqobil ishgan qobil bo'lishga tirishish. Qobil bo'lolmasa, qobillarni qo'llash lozim bo'lgan normal ruhiy holatning ziddiyatchan ruhiy kasallikka aylanganligi hasadxo'r qalbning iblislik emasmi? Ikkinchi, o'zgini kaslab, o'z shixini ko'tirish hasadxo'rlikning muhim alomatidan iborat. Millatning nodon hasadxo'rlari dunyoda qanday yangiliklarning bo'lganligi, qanday kitoblarning yozilganligi, qanday kashfiyotlarning maydonga chiqqanligi bilan kori bo'lmay, o'z millatida bir yangilik bosh ko'tirsalar, yuragi yara, yuzi qara bo'lib ketishdi. Abduxoliq Uyg'ur o'zining Bardur nomli g'azalda millatimizdagi bu illatni mundaq so'kkan. Ta'avunu tanasur o'rniga bizlarda bir odat. Yangi boshni ko'tirganni urib yiqitqanimiz bardur. Qizil ko'zlik ko'rolmaslik va ya o'zi qilolmaslik. Qilay deb bog'lisi balni tuman bo'xtonimiz bardur. Hasadxo'rlarning shundaq bir tipi borki, ular o'zlari uchirgan baxtsizlikni eng yaxshi oliy maktab deb bilib, uningdan aqliy va vijdoniy xulosa chiqarmasdan, sungan oqso'nglarcha salbiy qisoskorlik psixik kasalligi bilan oldin ketganlarning g'aybatini qilib, o'g'risini ko'lab, shexini kesib, oson yo'l bilan qahramonlik munbiriga chiqishni qasdlaydi. Bundaq kishilarning hasadxo'rligi vosita tanlab o'ltirmaydigan tarsoqlik bilan tanho yoki turkum bo'yicha ilib berildi. Buni qisoskorlarcha hasadxo'rlik degan nom ostida ayblash lozim. Kamaldin binoyi asad hamma illat nuqsondin yomon.
hasad ahli barcha yamandan yaman desa, Nasir Xusrav mundaq yazgan edi. Berilmegeysen hasadga zinhar. Hasadning cheki yo'q, tuganchi miqdor. 3. Fitna tug'dirib, tuhmat qilish hasadxo'rlikning osonchilig'idan shaklidan iborat. Hasadxo'rlikning quroli fitna bilan tuhmat ekanligi shubhasiz. Buni ular jinoiy til bilan satish deb atashadi. Turmushni aldig'ili, xalqni butun bir tarixiy jarayonda qaytarib olib bo'lmaydi. Qaysar irodali kishilar o'z ajri bilan hamisha yashnab turaveradi. Sesitquchilarning sesib ketishi mana bu pok va nopoklik kurashidagi bir haqiqat. Mana bu tarixning nuroniy yo'linishi. Agar mundaq bo'lmaganda, Tangrim bo'lmagan, haqiqatning bo'lmagan, tarixim bo'lmagan, Istanbulmi bo'lmagan, ishonch va oliy himmatning bo'lmagan bo'ladi. Bizning hasadxo'r fitna tuhmatchilarimiz ahniqar qilish, o'z gunoh qilib, boshqalarni gunohkor ko'rsatish, o'g'rini tutib varqirash, boshqalar nomida qora xat yozish, bir odamga 2 xil to'n kiygizish, kechis odam o'ldirib, kunduz azdor bo'lish qatorliqlar bilan shug'ullanaveradi. Boshqalar nomida xat yozganlar ichida ayol kishi so'rtiga kirib olib xat yozish, tuvanni quturtib qo'yib, o'z qazi bo'lib olish, o'ltirish so'roqlarda oshkora fitna ig'vo tarqitish, fitna ig'voni chet ellarga kengaytirish qatorli hodislarni ko'rib, millatimiz ichida bu jihatdagi mahoratning dunyoviy saviya yaratganligidan afsuslanmay tura olmadim. 4. Guruhvozlik qilib, boshqalarni chatga qiqish hasadxo'rlikning turkumlashgan shaklidan iborat. Hasadxo'rlik aslida zaharli chayondek narsa bo'lsa-mu, o'zini kuydiradigan, boshqalarni kuydiradigan xusmatlik o't bo'lsa-mu, hasadxo'rlar turkumlashib, chayondan pil paydo qilishga ma'qul bo'lishadi. Ular ma'lum huquq yoki ta'sir kuchi bo'lmasa, bir ishni boshqa ilib chiqib bo'lmaydiganligini bilganlikdan turkumlashadigan bo'ldi. Ammo bu turkumlarning har bir hasadxo'r a'zosi hamisha o'z turkumidan yuz o'rishga tayyor. Bevafo kishilardan iborat. Hasadxo'rlik guruhlari 2 shart ostida, ya'ni qudratli muxoliflarga taqobil turish uchun qo'llaychi darajalik bo'ysunish munosabat tartib bo'yicha saqlanib turishi mumkin. Hafiz Shirazi mundaq degan edi. Kat yamonlar suhbatidan izdisangar yaxshi nom. Bad niyatlik ol aqlsizlikqa isbotdir tamom. 5. Xalqni parchalash, millatni xonavayron qilish hasadxo'rlikning harakat nishoni va tarixiy jinoyatidan iborat. Hasadxo'rlik shundoq kasalki, birinchidan o'zini halok qiladi. Ikkinchidan yuqtirib olgan kishilarni halok qiladi. Uchinchidan millatning uyush kuchini taqqoslashtirib, ruhiy uyushtiruvchi aql kishilarning obro'y-nopozini davomli qirib, millatni halok qilishning jarayonini tezlashtiradi. Hasadxo'rning tafakkuri, hissiyoti, tili, qalami xunuklik bilan to'lg'ashqa, tiniqi va yurak so'qishi hamisha hasad zahri, bo'xton o'ti va qo'rqish tashvishida turadi. Uning psixik kasali jismoniy ojizligini keltirib chiqardi. Hasadxo'rlikni yuqtirib olgan kishi o'ziga yarasha jangoq ichib olgan yana bir hasadxo'rdir. Hasadxo'rlik tarafidan chirmab olingan millat garchi til birligi bilan birlashib tursa-mu, qalbi parchalangan millatdan iborat. Qalbi parchalangan millatning tili bu qalbni parchalashga xizmat qilishdan boshlab, bu millatni halok qilish bilan o'zini halok qiladigan til bo'lmay nima. Ro'shanki, tilni tashqib bo'lsin. Qalbni ishga o'za qilgan milliy uyushmaning hasadxo'rlik ichida tamtirishi halokat halqisining alomatini aks ettirdi xolos. Gullangan millatning hayot yo'li isbotladiki, millatga yemak-ichmak, uy makondan boshqa muhimi milliy ruhiyat lozim. Bu millatning uyush kuch manbasi bo'lgan e'tiqod, milliy an'ana, yangilik intilish, ma'naviy yetakchilik nupuzi qatorliqlardan iborat.
mundaq binokorlikni buzishdan halokat, tuzashdan gullanish kelib chiqdiganligi oddiy. Ammo bizda astin chiqadigan haqiqat. Ma'naviy qahramonlik va g'oyaviy yo'lboshchilik legendalarini yaratgan xalqning birdilla hasadxo'rlik ushqunlari bilan banut bo'lishining taktida tarix nimani pichirlayotganligini anqirish mushkul emas-ku. Geritsen haqiqatga hurmat qilish zeraklikning va donishmandlikning boshlanishidir degan edi. Haqiqatni suydigan qalb nurani qalb. Xalqimizning tarixiy istiqboliga vakillik qiladigan qalb. Mundaq qalb haqiqatni hurmat qiladi. Uningga jon pido bo'ladi. Hasadxo'rlikning qattiq zarbasiga uchraganlarga kelganda shuni aytish kerakki, bu ular uchun texmi qaysar xarakter yetildiradigan shivirg'an sinqi. Iraki to'g'ri aytadi. Sana shuning uchun rashk qilishudiki, sening zo'qlanuvchilaring haqiqatan to'liq nurg'un.